Uyumuzun fasad kısmı 15 metre. Mana ko'rayotganingizlar deyman, mana shu darvozamizni tarafdan boshlanadi ve bu yon tarafiga ko'rayotganingizlar dey uzunligi 15 metrli hovli. Umumiy maydoni 465 sotix. Mana fasadimizni bu yoqda tugashi, oldi tarafi ko'rayotganingizlar dey zelena zonalar qilingan ve bu bo'lsa mahallamizning ko'rinishi. 465 sotixli hovli Olmazor tumani Taxtapul mahallasida joylashgan. Bu yerda kiraverish darvozamizni Fıxadnoy eşigimizde joylashgan. Qani bismillahirrahmanirrahim. Kirishimizi bilan qo'limizga ikkita mashina bemalol sig'adi. Chap qo'limizda bo'lsa bir qavatli binoyimizni joylashgan. Bir qavatli binoyimizni 8 ta xonasi bor. Xohlasangiz restavratsiya, xohlasangiz buzib qurish uchun bitta ideali taklif. Va hovlimizning eng chiroyli tarafi shunda pastki qismida suv joylashgan. Ko'rayotganingizlar mana mashinaqa oqar suvimizni joylashgan. Bu hovlimizni suvni bo'yida, ya'ni shahar markazida desak ham bo'ladi. Hovlimizni Taxtapulda, Taxtapul mahallasining ichida shundoq suvni bo'yida uchastkamizni joylashgan. Ko'rayotganingizlar mana mana shunaqa besedkalar ham qilib qo'yilgan, o'tiradigan joyi. Bu yerda mana ko'p qo'shnilar mana mana shunaqa ko'rayotganingizlar suvni bo'yida o'tiradigan o'zini joylari bilan qilib qo'yishgan. Ya'ni bu yoqda ham bu qo'limizda ham bemalol sharoiti bor. Shundoq suvni bo'yiga bemalol o'tiradigan joy qo'yish uchun bu yerda hozir mana shunaqa prosta daraxtlar ekib, chiroyli zelena zonalar qilib qo'yilgan. 465 sotixli hovlimiz Olmazor tumani Taxtapul mahallasida joylashgan. Fasadimizning uzunligi 15 metr. Uy quraman deganlar uchun bitta idealni taklif. Sotilyapti, biz reklama qilib berdik. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, joyi egalaridan bemalol to'liq ma'lumot topasizlar.